Qancha pastida? 2 million 900 dan qilib beraman. 3 milliondan deng, undan obunachilar olib ketishaveradi buni. Tortishmaydi, to'g'risida. O'zi so'ramaydan qilib aytdim shunda ham. 3 million deb Qo'ying, lekin bu narsa noyob, kam narsalar. Oyda bir, yilda bir kelib qolmasa, hadeb keladigan narsalar bular. Olib tashlab qo'ying. Lekin haqiqiy zo'rni xillab qo'yibsiz bir-biriga. Ha, xudo xohlasa hammasi bir qo'ra. Bir qo'ra bo'lib, mana bir oila bo'lib yurib kelyapti bu narsalar. Noyob bo'lib qoldi, to'g'risi, topib kelish. Gap yo'q, shunchalik topib kelyaptilar, ey, otasiga rahmat mana. Bittadan layk bosib qo'ying, obunachilar. Voy jonivorlar. Mana pulini yengil so'raganmidingiz? Haqiqiy puli yengillaridan ham yetib kelibdi mana. Zo'rlaridan bu qarang. Yunglari ham haqiqiy sim yung, tozalardan ekan ha bular. Ha, xudo xohlasa Mana shunaqalardan so'raganmidingiz? Haqiqiy ярочка, toza narsalarni bu qarang. Dumba разрез deysizmi? Hamma tomoni kelgan, quloqlari ham o'sha uzun uzun shalpon quloq. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kanalimizda ashaddiy obunachilari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Qadrli obunachilar, videoni oxirigacha ko'rasiz. Bugunga juda katta partiya kelgan. Haqiqiy zo'rlardan olib kelganman deyapti. Sardorbek, hormang. Assalomu alaykum, Zafarjon, tuzimsiz? Jimsiz? Ha, hammasi yaxshimi? Charchamay. Ha, rahmat. Assalomu alaykum, obunachilar. Olib kelib oldingizmi? Ha, rahmat. Xudo xohlasa bugunga katta partiya keldi. Qanaqalari chiqadi? Bir ko'klaridan ham bor, 3 millionni pastida ham bor, o'ta ярочка qo'zilar kelgan bugun. Dollar ranglarda ham bor. Dollar ranglaridan ham bor. 3 millionni pastida ham 3 bormi? millionni pastida ham bor. O'ta tozalar. Bugunga xudo xohlasa katta partiya kelibdi. 6 partiyacha bor. Narxni arzon qilib berasizmi? Ha, laykni bosib, kommentariy ham portlatib tursin. Gumbillatishadi. Xudo xohlasa layk bosganda mana shu telefonda ekran sinib ketadi deydi bosishganda. Sardarbek, arzon chiqadi bugunga. Obunachilar, xudo xohlasa qo'ylarni haqiqiy zo'rlardan olib kelibdilar Sardarbek do'stimiz. Hop, qadrli obunachilar, 2026-yil 29-mart. Haftani yakshanba kuni, hammaga dam olish kuni, ha Sardarbek bugun. Ha, xudo xohlasa bugun achi choy damlab olib, videoni oxirigacha Videoni ko'rishadi, ko'rib maza qilishadi, ha? Ha, xudo xohlasa. Qo'y olish olmaydigan odam ham og'iz kelib ketadi bugun. Maza qilib ko'rishadi, сразу olishadi. Narxi Yo'lida bomba bo'ladi qo'yasizmi? bugun ham. Arzon bo'ladi, xudo xohlasa. Arzon bo'ladi. Obunachilar olaverasizlar, xudo xohlasa zo'rlardan kelibdi, tozalaridan. Toza tillaranglardan keldi. Qaranglar, yuzlari ham chiroyli narsalar Xudo ekan. xohlasa buni hoji akalarimiz, hoji bobolarimiz seleksiyaga boqishaveradi. Damni Bitta olib- qo'chqor, to'rtta urg'och. Yemni berib, ozgina Maza qilib ketadi. boqishadi. Ha, xudo xohlasa yeb ichishi hamma yo'q zo'r. Xudo xohlasa sog'lomligi yaxshi. Yeb ishlarni sinovdan o'tkazib oldingmi, Sardarbek, bularni? Hamma sinovdan o'tdi. Yana Xudo xohlasa- sinov olishaveradi. Yana sinab olishaveradi. Ha, behijolat. Yedirib, ichirib keyin pulni sanashaveradi. Yedirib, ichirib pul so'rar ekansizlar, obunachilar mana. Bu yerda nechta soni, nechta dona urg'och, nechta dona qo'chqor. Men urg'ochlar ko'ryapman hammasini. Mana bunisi qo'chqor. Ha, mana bunisi qo'chqor, ha? Ha, xudo Dumba xohlasa разрез ni qo'chqor qaranglar buni. o'ta tikka. Jonivor, ko'z tegmasin. Bo'ylarini ham bitta o'lchab keting endi metrda. Obunachilar ko'rib hal qilsin, qani yerdan yerga qo'ying. Mana yerdan tepaga. Mana necha chiqsa o'shanga pul sanashadi bunga. Ha, xudo xohlasa. Yana bitta sog'liqlarni o'sha ko'rsatib qo'ying. Hammasi bir xil qo'ziladi. Xudo xohlasa bo'yvasti ham yaxshi ekan. Ushaveringlar. Yerdan tepaga yerga qo'ying mana. Yerdan tepaga mana shu necha chiqsa olaverasiz. Qo'yavering, bo'ldi. Hammasi bir xil. Xudo xohlasa hammasi bitta obunachini qo'zilari. Obunachilar, sizlarga tavsiya qilaman. Olib tashlab qo'ying. Turgan puldan foyda yo'q. Mana buni olib tashlab qo'ying. Xudo xohlasa qo'zilar zo'r. Toza ярочка lar. Zoti ishqibozlari olinglar, ey jonivorlar. Uni qaranglar, hurkakligini. Haqiqiy zo'ridan, dumbalari tikka tikka, shalpon quloqlaridan boqaman deganlarga. Xudo xohlasa tez o'sadi bular. Sardarbek, bularda to'g'risini narxini ayting. To'g'risi qo'y ko'p ekanda bugun. Tars tars ayting, narx tushiring, bomba qilib. Ularni 4,5 milliondan beraman, bir chek olishsa. Undan 5 milliondan deb qo'ying, obunachilar olmay qo'yag'asin, qo'y boqishmay qo'yag'asin. Zoti toza-ta, Zafarjon. 4 milliondan berasiz, obunachilar maza qilsin, keling, baraka. Yo 4,5 milliondan berishaversin. Yo 4 million so'mdan yengil bir joyga доставка qilib berasiz. Yo, undan Доставка si ancha ichida. kamayib ketadi undan. Obunachilar endi olib maza qilsin, barakasini bering, bo'ldi. Bo'pti, 100 mingdan o'tib beraman. 100 mingdan bo'lsa, kechagini ham chiqdingiz, aytdim, 100 mingdan bo'lsa so'rashmay dedim. 4 million 100 ming so'mdan bo'ldi, bor baraka. Bo'pti, mayli, bu ham 200 mingdan kam bersa, 4 million 300 mingdan. Siz doim 200 ming, 200 ming o'tar ekansiz, xolos. Mana 300 mingni o'tib berasiz, bo'ldi, bor aka. Obunachilar maza qilsin. Siz Videoni cho'zma. Bo'lasizmi yo faqat shu hoji bolam obunachilarimiz? Endi obunachilar olsa, maza qilsa, men xursand bo'laman mana shuni. 4 million 200 ming so'mdan 300 ming so'mdan kam bo'ladi shu 4,5 danga. Bo'pti. 4 million 200 ming so'mdan obunachilar olinglar. Buni qo'zilarni qaranglar. Стойка lari Hammasi ham bir-biridan bitta dahshat ekan. Shunda bitta qo'chqor, to'rtta urg'ochi. To'rtta urg'ochi. Lekin obunachilar, kundan kunga bu narsa to'g'risi O'sadi, xudo xohlasa. O'sadi ham, narxi ham o'sib ketyapti, obunachilar. Sardarbek, bundan ketdan kartalab chiqamiz endi. Ha, keyingi partiyaga o'taveramiz. Obunachilar, buni qaranglar. Yuzlariga ahamiyat bering, стойка lariga. Sardarbek, voy, bunaqalarni qaydan topib kelasiz? Jonivorlar. Ko'z tegmasin. Haqiqiy zo'r ekan, xudo xohlasa. Dumbalari ham Bozorlardan-da. chiroylini qarang mana, obunachilar. Zotqa boqishadi, xudo xohlasa, bular. Xudo xohlasa, dumbalari ham haqiqiy chiroyli. O'zi tulab ketadi, xudo Zot xohlasa. yo'nalishga ham boqishar ekanlar, ha, buni. Ha, xudo xohlasa, hoji bolani maza qilib boqishadi buni. Xudo xohlasa, maza qilib boqishadi buni. Jonivorlar qaranglar, стойка larini. Haqiqiy zo'r. Mo'jiza narsalar, buni qaranglar. Xudoyim berganlar haqiqiy zo'r ekan. Sardarbek, buni ko'p maqtamaylik. To'g'risida. Buni hoji bolalarim to'g'risi narxiga qiziqishadi. Buni siz olib chiqqaningiz bilan sifatini aniqsangiz va hammasi ham bitta qo'y. Lekin obunachilar javdar qo'yga solishtirmaysizlar. Lekin bularda sal zoti bor mana. Zot yo'nalishida boqasizlar. Buni Sardarbek, bular ham sonliqmi deyman? Bular hammasi qo'chqor. Ha, bular qo'chqor, ha? Qo'chqor. Narxichi, narxi? Narxi bular ham 4,5 milliondan berishaveradi bunga. Hammasi qo'chqor. Sardarbek, buni 4 milliondan pastda ham chiqarib beravering. Endi qo'chqor deb bularni mana стойка lar qarang. Hammasi bir xil terilgan, mana qarang, jonivorlar. Mashalloh. Bittadan laykni bosing, obunachilar. Sardarbek, buni 4 milliondan pastda chiqarib berasizmi yo buni videoni o'chirib qo'yaymi? Yo'q, bular 4dan tepada, qo'chqori bular. Ha, qanchadan qilib berasiz? Bo'pti, bularni 4 million 300 mingdan qilib beraman. 4 200 mingni o'tib beraman bu. 4 milliondan ham, to'g'ri, 4 milliondan. Unda ancha kamayib ketadi. 4 million so'mdan bir joyga olishadi. 5 dona qo'chqor, ha, bu hammasi. Hammasi qo'chqor, maza qilib boqishadi. Xudo xohlasa, ozini 4 million so'mdan bir joyga. Yo'q, unda kamayib ketadi ancha. Kamaymaydi. 4 milliondan berasiz. 300 mingdan beraman bu qo'chqorlarni. 4 million 300 ming, 4,5 million so'mdan ham arzon. Siz arzonchi degan nom olishingiz kerakmi axir? Olish kerak. Buni ularni Zafarjon dollarga ham chiqarishyapti-yu. Yo, chiqarishadi. Qo'zlar zo'r, lekin ko'z tegmasin, hammasi yaxshi. Xudo xohlasa, obunachilar, tashlab qo'ying mana qo'zlarni qarang. Hammasi ham chiroyli, dumbasi birorta shunga osilgan solibsi yo'q mana. Qarang jonivorlarni. 5 donaga soni 4 million so'mdan bo'ldi. Bor aka Sardarbek Yo'q. ketaveradi. Sardarbek, 4 milliondan bering. Bo'pti, mayli, sizni obunachilaringizga 4 million 200 dan qilib beraman oxiri, Zafarjon. 4 million 200 dan? Ha. 4 million 100 dan berishadi, boshqa bir so'm qo'shmaydi. 200 Bor mingdan aka. berishadi, Zafarjon. 4 million 200 dan? Ha. Ha, Bir joyga доставка qilib beraman. Qo'chqorlik uchun bo'lyapti. Qo'chqorlik uchun. Buni ajratib, palonchiliklardan, pistonchiliklardan deb chiqarishyapti dollarga. To'g'ri. Endi bizga arzon kelgan, yengilligini sotamiz. 4 million 200 dan. 4 million 200 dan. Ana barakasini bersin. Obunachilar, 4 million 200 ming so'mdan qo'chqorchalarni olaverasizlar. Zo'r ekan lekin. Laykni bosib, gumbillatib tursin kommentariyani, xudo xohlasa bonuslari ham chiqarib beramiz. Bonuslari ham bo'ladi buni. Bonuslari ham bo'ladi. Gap yo'q, bonuslari ham bor ekan, obunachilar. Obunachilar laykni bosib, kommentariyaga yozib tursin, yana 100 mingni o'tib beraman. 4 million 100 mingdan Samarqandgacha Ha, mana shu qizda yana 100 ming o'tib 100 berasizmi? mingni o'tib beraman. Obunachilar layk Samarqandgacha доставка ham qilib beraman. Obunachilar, laykni bosinglar, yana 100 mingdan o'zlari o'tdilar mana 4 million 100 ming so'mdan qo'zi qo'chqorchalar soni 5 dona. 4 million 200 dan dedilar, bo'ladigan narxi yana 100 ming so'mdan tushib berdilar mana. 4 million 100 dan bo'ldi, 200 dan yana. Hammasi qo'chqor, xudo xohlasa. Maza Hammasi qo'chqor. Zo'r ekan mana xolam. Hammasi chiroyli narsalar. Jonivorlar mana. Voy jonivorlar. Ko'z tegmasin. Bittadan laykni bosib, kommentariy yozib turaverasizlar mana. Obunachilar. Uchinchi partiyani olib chiqamiz, ha? Ha, uchinchi partiyani. Sardarbek, ey, bunaqa modellarni qaydan olasiz? Mana buni qarang. Voy jonivorlar, haqiqiy manzara-yu, ha? Xudo xohlasa Zo'rlaridan. kamayib ketgan zotlardan keldi bugunga. Kamayib ketgan bu eski zotdan bo'ladi Eski shunda. zotlardan keldi. Maza qilib ko'paytirishadi. Obunachilar, mana bu qo'zlarga bittadan layk turib qo'ying, buni qarang. Shalpon quloq, haqiqiy dollar rangdagilar kelibdi. Bu qarang, jonivorlarni. Haqiqiy yurish turishlari ham chiroyli, zo'r narsalar ekan. Buni qarang. Jonivorlar ko'z tegmasin, mashalloh. Barakasini bersin, Sardorbek. Hop, bu yerda nechta qo'chqor, nechta sovliq? To'rtta urg'ochi, bitta qo'chqori bor. Ha, bitta qo'chqor, To'rtta urg'ochi. to'rtta urg'ochi. Mana Obunachilar shunisi seleksiya qo'chqor. qilishar ekan. Ha, maza qilib o'zini qo'shib yuborishaveradi. Obunachilar, buni qarang. O'zi tulaydi yungi, xudo xohlasa. O'zi tulaydigan haqiqiy dollar rangli zo'ridan, tozasidan. Bunisi qo'chqor ekan, ha? Qo'chqor mana shunisi. Bu bitta qo'chqori. Sardor, bitta metrdan qo'yib qo'ying mashinaga. Qarang. Yerdan mana. Necha chiqsa o'shanga qarab pul so'rasizlar, obunachilar. Naglar stikerlarni qarang, jonivorlarni buni qarang. Qo'yaveramiz Sardor qo'chqorni. Bu qarang. Voy jonivor. Hammasi bir xil. Xudo xohlasa hammasi bir xil, mana urg'ochi. Urg'ochi bular hammasi. Bitta qo'chqori o'shanisi. Buni olgan odam seleksiya qilishar ekan-da shunda. Ha, o'zini qo'shib yuborishaveradi. To'rtta urg'ochi, bitta qo'chqor. Bular hammasi boshqa yerdan kelgan, to'g'rimi? Ha, bular terilgan. Terilgan ekan bu qo'zlarni qarang. Uzunligi ham uzun lekin obunachilar tavsiya qilaman, olib tashlab qo'ying. Haqiqiy zo'r. Dumbalari ham чётко разрез. Buni Sardarbek videoni cho'zmaylik, qo'yim ko'p deyapsiz. Narxini qanchadan qilib berasiz? Dangal ochig'ini aytavering. Bularni hammasini bir chekka olsin. Bular o'sha 5 milliondan emasmi? 4 million 300 mingdan dastlabki qilib beraman. 4,5dan deb qo'ying undan, Sardarbek. O'zi bular kattaroq, yana ham yengil qo'ydim bularni. 3 million 800 dan qilib berasiz, dastlabki qilib berasiz. Yo, 4 million 300 dan berishaversin. Jondan baland Sardor, to'g'risida 4 million 2 million 3 million 800 dan dedim men. Yo, 4 milliondan tepada bular. Bo'pti, 3 million 900, 100 mingdan o'tib berasiz bo'ldi. Obunachilar maza qilsin. Bo'pti, 4 million 200 mingdan berishsin. Bir so'm ham qo'shishmaydi. 4 million so'mdan berishadi, boshqa gap sig'maydi, Sardarbek. Siz faqat obunachilar. Men obunachilar taraf bo'laman-da, siz taraf bo'lmayman-u. Buni olgan odam ham sal baraka topib, sizda olgan odam ozgina bahra olishi Bo'pti, kerak. 4 million 100 dan qilib berishsin. 4 million so'mdan berishadi, bir so'm qo'shishmaydi. Shunda xursand bo'lib olishadi. Bor baraka bo'ldi. Xudo xohlasa- Serob qo'ylar. Serob, ha? Laykni bosib turishsin. Xudo xohlasa yana ham arzon chiqaveradi. Gap yo'q, barakasini bersin. Obunachilar 4 million so'mdan mana bu qo'zlarni olib tashlab qo'ying, lekin zo'r narsalar. Ishqibozchilikka boqadigan. Bu qarang. Haqiqiy yemni berib tashlab qo'yib boqadigan narsalar. Charchoq chiqadi lekin. Mana bular olib ishdan kelgandan Hammasi tikka dumba maza qilib xolos. tomosha qilib turasiz bu qo'zlarni. Dumbalari umuman osilmaydi bittasi. Xohlasa hammasi чётко narsalar. Tikka dumba hammasi. Olib tashlab qo'yar ekan. Obunachilar, hop, keyingi partiyaga o'tamiz. Bo'lsa maza qilib boqishadi. Simjullarida Jonivorlar, zaparcha. bu qarang. Voy jonivor, mashalloh, bu qarang. Qo'zilarni qarang. Haqiqiy zo'r ekan, ha? Ha, maza qilib boqishadi. Chiroyli narsalarga mana. Zot qilib olishadi o'zlariga. Zotga, xudo xohlasa, xudo xohlasa. Obunachilar olib tashlab qo'ying mana bularni. Maza qilib boqasiz. Dumba разрез lari ham o'ta. Hammasiniki chiroyli, tikka tikka ekan, ha bular. chiroyli. Zo'ridan. Bular hammasi sog'liq, ha? Yo, bitta qo'chqori bor. Ha, bularni ham bitta qo'chqor, bir Qo'chqor- hammasini bir oila qilib beryapmiz ekan. Ha. Qo'chqorni qidirmaydi qilib, obunachilar qiynalmaydi qilib. Oq yuzidan. Chiroyli oq yuz dumbalarichi. Dumba разрез lari ham o'ta Dumbalari чётко. чётко ekan, bu qarang. Вообще zo'r odam. Bu qo'zlarni qarang. Jonivorlar. Shunda Uloqlar. hop, to'rtta qo'chqor, to'rtta sog'liq, bitta qo'chqor bo'lyaptimi? Ha. Bir oila bo'lyapti Bir ekanda. oila. O'zlarida ko'payib yuraveradi. Sardarbek. Bular narxichi, narxi? Bularni 3,5 milliondan dastlabki qilib beraman. Ya 3,5dan demang, dangal kelishtirib nima qiling. Endi bular simjun 4 milliondan deganim yo'q. Endi men so'rab nima qilmay dangal. O'zingiz Bo'pti, dangal. 100 mingdan o'tib beraman. 3 Yo, million yo, 400 mingdan. emas. Boshqatdan gapiring, sizga yarashmadi. Arzonchi оптом chiqib ketdi deb odamlar bo'lmasa ko'rmaydi ham. Bo'pti, 3 million 300 mingdan berishsin. Toshkentgacha dastlabki. 3 million 300 mingdan birga ketaveradi hammasi. Hammasi bir joyga. Ha, gap yo'q. Obunachilar olib tashlab qo'yinglar mana. 3 million 300 ming so'mdan bir joyga dastlabki qilib berar ekanlar mana. Bir oila qilib, o'sha pulini yengilini so'raganlarga, pulni arzon kelganlarga mana. Arzonni so'rovmidingiz? Mana shu arzonlar yetib ketdi. Zo'rida. Shunda bitta qo'chqor, To'rtta urg'och. to'rtta urg'ochi. Mana jonivorlar. Haqiqiy yurish turishlari ham steklari zo'r ekan qo'zlarni qaranglar. 3 million 300 ming so'mdan mana bir joyga oling. Buni tashlab qo'ying. Maza qilib baraka topasiz. Chiroyli narsalar. Hammasiniki dumba ochiq dumba, ayri dumba ekan. Qo'chqor ham zo'r ekan lekin. Mana. Hammasi zo'r. Hammasini ko'rib olishlaring mumkin mana. Keyingi partiyaga o'tamiz endi. Ha, keyingisini. Obunachilar, mana qo'zilarni qarang. Bir-biridan chiroyli qo'zilar. Hammasi o'sha shalpon quloq uzun, hammasi kelgan elita zar, sariq ekan. Zarda deyiladi bular, mana qarang. Hammasi sariq, uzun uzun bo'ladigan zo'r narsalar ekan. Olib tashlab qo'ying, obunachilar. Mana shunaqa kelganda ulgurib qoling, mana shunaqa narsa kelganda. Hadeb ham kelavermaydi, lekin bu narsa kundan kunga ko'tarilyapti, lekin bu narsalar tushmaydi. Qarang, hammasini yungini qarang. O'sha sim yung toza bo'ladigan narsalar, nasldor. O'rinliq qolsangiz ham bo'ladi. Seleksiya qilib olib yuraverasiz. Sardorbek, bu yerda soni necha dona? Soni 7 ta. Soni 7 dona. 3 ta urg'ochi, 4 ta qo'chqor. Ha, bu yerda hozir aralash ekan. Aralash. Ko'k краска dagilar qo'chqor. Ha, ko'k краска dagilari qo'chqor ekan mana. Ko'pi ham ko'k sovliq ham chachilgan, tamam, mana shular sovliqlar chachilgan. Короче, bu yerda 3 dona sovliq, 4 ta qo'chqor ekanda. Ha. 3 dona sovliq, 3 dona 4 ta qo'chqor. Mana yurish turishlarini qarang. Стойка lari zo'r. Shu bo'ladigan narsalar ekan bular ham. Sardorbek, bularni Ahtam aka qilavermaylik. To'g'risida buni yeb ichishlari yaxshi. Sinovdan o'tdi, yana sinab olishaveradi. Hammasi sinovdan o'tgan mana jonivorlar. Birma-bir bitta bitta o'tkazib olib ko'rib olishlari ham mumkin. Shunda soni 7 dona bo'lyapti. 3 ta soliq, 7 ta, 4 ta qo'chqor. Ha, 4 ta qo'chqor. Narxichi, narxi? Bularni hammasini bir joyga olsa 3 million 700 dan qilib beraman. 3 million 700 mingdan. 3 million 700 mingdan 4 ta qo'chqor, 3 ta urg'ochi. 3 million 400 dan qilaylik bularni. Yo'q, unda kamayib ketadingcha. Qo'chqori ko'p buni. Qo'chqori ko'p, ko'plikka-yu endi olgan odam ham bir maza qilib baraka topsin. Sizdan olib baraka topdim, Sardorbek, deb telefon qilsinmi? Sizdan olgan odam ozgina bahra olsin, shunda xursand bo'lishadi, Sardorbek. Bo'pti, yana 100 ming o'tib beraman. 3 million 600 ming olsin. Hammasini bir joyga 3,5 milliondan berasiz, доставка si ichida qilib berasiz. Unda to'g'ri kelmay qoladi-da, qo'chqorlar ham To'g'ri ketyapti. keladi. Mayli, 3,5 million so'mdan berasiz, доставка sini ham qilib berasiz. Baraka. Sovliqlarni beraman 3,5 ni. Sovliqlarni emas, hammasini berasiz. Bir joyga olishadi, 7 donasini mana. Bir Qo'chqorlar qo'ra. to'g'ri kelmaydi, 3 million 600 dan berishadi qo'chqorlarga. Qo'chqorlarga 3 million 600 dan, sovliqlariga 3,5 dan. 3,5 dan beraman. Ha, bo'pti, barakasini bersin. Obunachilar, mana. Qo'chqori 3 million 600 dan, sovliqlari 3,5 million. 3,5 milliondan. Sardarbek, mana shuni to'g'risi ko'nglim bo'lmayapti-da. Obunachilar maza qilsin, ey. Shuni maza qilsin. Baraka topishadan qilib bering, bo'ldi. 3,5 milliondan mana shuni ko'nglim ketdi. Qo'chqorlar to'g'ri kelmaydi. Mayli. Men Bering. tarafdan bo'lasizmi? Yo'q, siz tarafdan bo'laman, keyin bo'ladi siz taraf. Bo'ldi. Obunachilar maza qilsin. Ha, bo'pti, like bosib obuna bo'lishsin. Laykni bosishadi, 3,5 million ketdi, so'mdan 3,5 mana million. ketdi. Bir joyga olinglar. 3,5 dan qo'chqor, sovliq aralash. 4 ta qo'chqor, 3 dona urg'ochisi. Olinglar, lekin maza qilasiz buni olgandan keyin. Jonivorlar hammasi sariq. Dumba разрез ni qarang, mana ular. Hammasiniki chiroyli, чёткий narsalar mana. Bu qarang. Olib tashlab qo'ying, obunachilar. Turgan puldan foyda yo'q. Hammasi ayirdim, xudo xohlasa. Xudo xohlasa hammasi yaxshi. Yana bor a? Ha, endi o'ta elitasi bor ikkita. Puli 3 million arzonmi? pastida chiqadi. Gap. Ko'raylik chiqar. Obunachilar, mana qo'zlarni qarang. Haqiqiy toza elita variantida mana simjun hisori qo'zlar ekan, buni qarang. Yuzlariga ahamiyat bering buni. Jonivorlarni. Toza kashtanidan. Kashtan ekan, ammo yungilarni qarang. Buni Simjun. yungilar. Haqiqiy Toza zo'r elitasidan. Sardarbek, bu yungini qanaqa? Voy jonivor, mashalloh. Bu qarang. Haqiqiy toza hisori kashtandan ekan. Dumbalar. Dumbalarni qarang. Voy jonivorlar. Bu yungini qarang. Haqiqiy toza hisori kashtandan ekan. Buni enlari ham bir xil ekan. Bir xil ekan. Ikkalasi ham urg'ochi. Ikkalasi ham urg'ochimi? Maza qilib ko'paytirib Mana. yurishadi. Obunachilar, olib tashlab qo'ying buni. Xudo xohlasa yaxshi narsa bo'ladi. Toza narsa bilasizlar, bu yerda pul bo'ladi. Sardarbek, ular narxini to'g'risi yangi yo'lida qilib beraman dedingiz. Aytdim, 3 million pastida chiqadi dedim-ku. Obunachilar to'g'risi qachondan ham kuzatishgan mana shu qo'yingizni chiqarguncha. Ancha kutib qolishdi. Dangal gapiring. Buni narxini arzon qilib beraman dedim. 3 milliondan pastida, 3 milliondan pastida. Pastida chiqardi. Obunachilarga, Sardorbek, 500 ming o'tib berasiz. 6 millionga. Yo'q, unda kamayib ketadi. O'zi bo'ladigani chiqdi. 5 million 800 bo'ladi. Yo. Obunachilarga 5,5 millionga berasiz. 500 ming kam bo'ladi shunda. Bundan so'rashmaydi, 5 million 800 ga beraman oxiri. Yo, Sardorbek, obunachilar unda umuman telefon qilishmaydi. 100 mingdan bo'ladigan bo'lsa so'rashmaydi. O'zingizga o'xshatib bitta tushiring, bo'ldi. So'ramaymiz. Bo'pti, bular 100 ming o'tib beraman ikkovidan 50 mingdan. O'zi bo'ladigani chiqqan. Sardorbek, 5 million 700 ming. O'zingizga o'xshating, bu o'xshamadi. Arzonchi оптом chi deb kim aytadi unda? Bo'pti, 100 mingdan 200 ming o'tib beraman. 5 million 600 5 million 600 ming bo'ladimi shunda? Ha. Доставка si? Toshkentgacha yetkazib beraman. Barakasini bersin. Obunachilar, mana bularni olib tashlab qo'ying. 800 mingdan baraka. 2 million 800 ming so'mdan olib tashlab qo'ying. Qo'yib yuboringlarchi, ammo juda hurkak ekan. Bu qarang. Haqiqiy ketarganki quyonga o'xshar ekan ketganda ham. Mana qarang, стойка larni qarang. Jonivorlar. 2 million 800 ming so'mdan olib tashlab qo'ying. Ha demay katta bo'lib qoladi. Ichiga bitta qo'chqorni keyin olib borib qo'shib qo'yaverasiz. Kashtan hisorida mana yungilari zo'r ekan. Chiroyli narsalar. Voy jonivor. Aryaga o'xshab qo'ziydi bular. Ketadi hozir, qaranglar. Obunachilar, videoni xato kamchilar bo'lsa, obunachilar, xudo xohlasa keyingi video chiqsa, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xato kamchilar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Hammani chorvasiga Alloh taolo baraka bersin. To'g'risi mana qo'zlarimiz qo'yaveradi, qochib ketyapti. Qo'yinglarchi. Bu o'qida ketar ekan jonivorlar. Ketdi mana.